Xudo bergan umrning to'rt fasli ham bahormas. Og'zi zo'rlar bilib oling, musofir mardikormas. Rizq izlagan yo'lbars u, haqoratga ko'nmas u, aslo quruq qaytmas u, musofir mardikormas. Yo'lning qora oqida adashamiz yoqida, Allohning panohida musofir mardikormas. Ot chopsa kerak taqa, kimda yo'q bola chaqa, yuragi yara chaqa, musofir mardikormas. Musofir mardikormas, musofir mardikormas.